Ergash aka, mana shuni yozib qo'ying. Ey, Ergash aka, qani? Yo'q la dadam, sanga o'xshagan darmayatda qarzini to'lamayotganim uchun o'zim o'tiribman, tushundingmi? Ergash aka o'g'limisan? Ha. Qishda kichkina eding-ku. Ana shu emas, sovug'ida kichkina bo'lib qolaman, yozda kattarib ketaman, qani tushunding? O'zingdan kattani sellamada. Bi, tushunmadim. Ya sellasang sellaver, yozib qo'ysang bo'ldi. Oldingilarni ham to'laysan, tushundingmi? Ha, hisoblab ber. Так, 56, 78, 45, 67 million. I? I? Ayam o'ldiradi endi mani. Odamlar biz darmet deydi, shunda yomon xafa bo'lib ketaman. Xafa bo'lma, bizdaqa darmetlar o'zi xalqqa kerak. Nimaga? Bo'lmasa normal odamni qanday ajratib olasan? Ha, darmetlar qanday? Ana bitta darmet keldi, qani? E, mashina nomerlarini ko'rdinglarmi? Yomon arzon bo'lib ketdi. Ha. O'zimga mana nomer tanlam qanday? Ye. Bunaqa kal degan nomer taqsang, odamlar ustingdan kulsa-chi? Ustimdan kulganlarga orqasiga mana nomer taqib olaman. Ye. E, Raya borku, Andijondan chiqayotgan. Shuni yangisi chiqib qara, qulupnay maxitoligi. Va? Ta'mini ko'raychi bitta. Faqat o'zi ichadi buni. Sherik bilmaydi. Dahshat ekan, ey. Состав ni qara. Сахар регуля kislot. Ya ruscha yozilgan ekan. Yaxshi ham Rossiyada tug'ilmaganmiz. Nimaga? Ruscha ham bilmaymiz-ku. E, uylanishim kerakda, qanaqa kasbdagi qizga uylansam bo'ladi? O'qituvchiga uylan. E, o'qituvchi bo'lmaydi. Nimaga? Har kuni kechagini takrorlaymiz, kechagini takrorlaymiz deyaveradi. Bo'lmasam bloger qizga uylan. E, bloger ham bo'lmaydi. E. Nimaga? 10 mingta laykdan keyin to'lig'ini ko'rsataman deydi. Bo'lmasa gay qizga uylan. Gay qiz bo'lmaydi-da. Nimaga? Ichib kelganingda haydatmaydi mashinani. Тем более uyda umuman ремень ni yechtirmaydi.